Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Hurri PUBG'im. Bugun sizlar bilan Bulldrop pankes qilamiz. O'tgan safargi 100 g'oliblarni Telegram kanaliga tashlab qo'ydim. O'tib ko'rsanglar bo'ladi. Kommentdagi eng ko'p like yig'gan odamga. Bugun sizlar bilan 15 000 so'mga 15 000 so'mlik bulkoinni ko'paytirishga harakat qilamiz. Nima tushdi? Bilad. Sen normalroqdan bersa bo'lmaydi-da, buni ham bil. Bulldrop pas bilan normallikdan berib yuborgan. Pas Bulldrop. Eslicha bolalar, sizlarga open case qilish kerak bo'lsa, Telegram kanalimga o'tib olsanglar, o'sha yerda open case ham qilib beraveraman. Open case qilib bering desanglar. Bepulga shunday kirib. Hani bu qancha berar ekan case? Yo'qda 20 bulkoinga otdik, normallik berib yuborar. Nechi bu? Nechi bu qani? 9 vay bilad. Buni olamiz, boshqa case'ga o'tamiz. Bo'larkan komment yozib qoldiringlar. Videoga musiqa ham qo'yaymi yo o'zim ovozim bilan bo'laveradimi? Keyin поддержка qilmayapsizlar bolalarmi? Videolarim rekka chiqishi qiyin bo'lyapti. Videoni oxirigacha ko'rib qo'yinglar. Bu yerdan hozir bitta risk qilamiz bolalar, risk. Bitta 5 talikmi? Ochib yuboraylikmi? Normalni berar, qani bitta 5 talik, davay bolalar. Normalni berib yubor jigar. Поддержка qil, davay. Popcha, yaxshi. Popcha. O, malloch. Bosh ham normallikda cho'ta. Qani qaysini zo'r berdi hozir? O, bosh bilan popka normallik. O, malades, mujik. Mujik. Malades. Mujik malades. Davay. Boshqa eslardan ochamiz. Endi bu bermasa kerak cho'tta. Mayli, open case qilaveraylik. Sizlar mazza qilib ko'rishlaring uchun open case qilyapman bolalar. Sizlar uchun kunda kontent qilyapman bolalar. Esli поддержка qilib turinglar. To'xtaganim yo'q. Telegram kanalimga o'tib olsanglar, promokodlar tashlab turaman. Silkasi profilda. Davay. Shundan to'rtta ketdimi? Davay to'rtta. Bosamiz. Bilet 2x edi. Davay 5 talik. Bitta berib yuboradi. Voy mashina normalmikan? 60. Yaxshi bas. 60 yaxshi bas. Bilet yedirdi bunda ham. Yedirdi. Yedirdi, yedirdi. Mana shu bitta beror, bilet bu ham. Bilet narigini ham to'xtaganda yaxshi edi. Ko'p, davay bitta propusк normal berib yubor. Bilet 11. Bilet вообще zararga tiqib yubordi. Yana bitta. Voy, chiqamiz bundan. Voy, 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 voy. Azart bundan bari. 31 ulkan qoldi. Bilet bitta case olib chiqib ketish kerak mana shu yerdan hozir. Mana shu Bulldrop buqani ochamiz. Bittalik ketmasin. Bittalik davay bola olib chiq ket, shu sen olib chiq, olib chiq ket. Boshda to'xta. Bilet albayop. Minus bu. Oxirgi pulimiz shu. Bitta qopla. O, yaxshi, mana shu 58 ming ekan, shu normalniy bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tinchlanamiz. Yaxshi. Bir ikkita o'yinlarda o'ynab olaylik, bolalar. Sapyor normalniy o'ynashni o'rganib oldim, shu sapyorni ham normalniy pul olib chiqib ketyapman bulkoin. Ko'rib tursanglar, eslicha. Na, cho't. Boshida jichchalab olsak bo'lmaydi-da. 15 talikdan o'ynab ko'ramiz bolalar biz. Boshidaligi 2, 3 x da olsanglar, bolalar keyin bermay qo'yadi yaxshi. Shuning uchun 25 x, 38 x kerak bo'lsa oxirigacha borish kerak. Ana shunda yaxshi normalniy beradi. Keyin bir ikki balans bilan o'ynasak ham za zo'r bermaydi. 62 balansimiz qoldi. Shunday o'yinlardan bir ikkita o'ynasak, o'sha yerda omadimiz ketkizgan bo'lamiz. Keyin boshqalarda yaxshi normalniy beradi. Mayli, voy, buni chiqamiz. Bu baribir ni za что. Buni o'ynab ko'ramiz. Bu ham omma biladi. Bitta bersa beradi, bermasa bermaydi-da, suka. Yedirib yuboradi bermasa. Biladi, cho'ta bundan bag'i bermaydi endi bu. Boshida olishim kerak o'zi. 3 x dan keyin, 2 x dan keyin. Bermaydi bu bolalar, bo'ldi. Bu cho't bu. Chiqamiz bundan. Yaxshi buldurib normalni beradi. Bu zo'r bu buldurib. Cho't bu bas buldurib zo'r. Buldurib вообще zo'r. Buldurib normalni beradi bizga bolalar. Davay bitta bergin endi cho't. Ber buldurib. Bizga ham ishlab ber, bitta tushib ber, bitta normal Xga bolalar, tushib berish, cho'tlar bo'lma. Ha, bo'ldi, balansimiz tugadi bolalar. Bizni buldurib bu videomizni uxlatdi 100 balansimizga 15 mingga. Pul pastlar ham to'lib qopti bolalar. Bolalar, eslicha men buldurib bilan hamkorlik qilmoqchiman. Поддержка qilib yuboringlar, katta. Hamkorlik qilsam sizlarni esdan chiqarmayman bolalar. Telegram kanalimga o'tib olinglar, silkasi profilda.